Birinchi savol: IPL rostdan ham ishlaydimi degan. Qizlar, albatta ishlaydi. Hozirda bu rostdan ishlaydimi yoki очередной man pul olaman, просто uyda yotadigan narsami degan savol sizda tug'ilishi mumkin. Обязательно, qizlar, конечно, man o'ylaymanki, hamma narsani to'g'ri ishlatsak va man o'rgatgandek qilib ishlatsanglar, обязательно просто так o'tda yotmaydi, faqatgina ishlatsanglar, natija bo'ladi. Xullas, nima qiladi o'zi IPL? U sizlarni o'sayotgan tukinglarni ildiziga ta'sir qilib, o'sishini sekinlashtirib, sekin sekin ildiziga uraversangiz, uraversangiz, juda yupqalashib, вообще chiqmay qolishi mumkin. Bu birinchisi. Yoki chiqsa ham juda juda uzoq vaqtda chiqishi mumkin. Uchinchisi, rosa редкий chiqishni boshlaydi, to'g'ri sxema bilan ishlatishni boshlasangiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, natija kimda bo'ladi? Kim har safar sxema bo'yicha qilsa. Agar sizda shunaqa narsa olib natija ko'rmagan bo'lsangiz, значит, siz noto'g'ri qilgansiz, umuman ishlatmagansiz yoki ora orasida перерыв, перерыв, перерыв qilib ishlatgansiz. Ya'ni, iltimos, bitta boshladingizmi, oxirigacha borishingiz kerak, o'shanda natija bo'ladi. Agar tashlab qo'ysangiz, natija bo'lmaydi.